Assalomu alaykum, qalaysizlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? O'zinglar yaxshimi? Kuninglar yaxshi boshlandimi? Bizani kunimiz logopedga borish bilan boshlandi. O'g'limda ozgina gapirish qiynaladi. Привет. Hozir logoped ko'ramiz. O'shaning uchun san bir anaqaga ko'rsat, stomatologga ko'rsatgin, balki kestirar. Yo kestirmasangiz ham bola desa, значит, uni anaqa qilish kerak. Mashqlarni? Cho'zish kerak, ha. Massaj. Aha. O'zim qila olamanmi, Xolida opa? O'zing? Yo'q, san o'zing qilmaysan. Qaysi Man vaqtda hozir o'zingiz u tomonda bo'shsiz? yashamayapman o'zi, уже hozir bolalarim ko'p. U yerda kim? Voy. Nima ko'chibdi bu? Hozir qanaqa fasl? Bahormi, kuzmi, qishmi? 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 Yozmi? Bog'chaga boradimi? Qaysi bog'chaga? 318ga. 318 Sergey.